energetika vazirligida vazirlar mahkamasining yoqilg'i energetika sohasida bozor mexanizmlarini joriy etishning qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risidagi qarori loyihasiga bag'ishlangan uchrashuv tashkil qilindi unda sohaga doir kuzatilayotgan o'zgarishlar xususida ma'lumotlar berildi jurnalistlar blogerlar va soha mutaxassislari ishtirok etgan uchrashuvda energetika vaziri jo'rabek mirzamahmudov keyingi yillarda yoqilg'i energetika sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida gapirib mamlakat iqtisodiyotining rivojlanishida energetika sohasining ahamiyatiga to'xtaldi ikki ming o'n oltinchi ikki ming yigirma ikkinchi yillar davomida ishlab chiqarish hajmi biru o'ndan ikki barobar oshdi ya'ni yiliga hozir yetmish ikki milliard kilovatt soatga yetdi bu yil xudo xohlasa sakson milliardga yetkazmoqchimiz aholi ehtiyoji uchun yetkaziladigan elektr energiyasi bir yarim barobar oshdi o'n bir milliard kilovatt soatda o'n olti milliardga yetdi iqtisodiyot tarmoqlariga o'n ikki foizga ko'paydi o'ttiz sakkiz milliarddan qirq uch milliard kilovatt soatga bu yetarlimi degan savol bo'lishi mumkin albatta yetarli emas nimaga aholi soni o'ttiz bir yarim milliondan o'ttiz besh o'ndan ikki millionga oshdi yalpi ichki mahsulot to'rt yarim barobar oshdi sanoat to'rt o'ndan to'rt barobar oshdi ya'ni sanoat to'rt o'ndan to'rt barobar oshyapti a biz bo'lsa elektr energiyani ta'minotini faqatgina o'n ikki foizga ko'paytirib berdik xalqimizda ish quroling soz bo'lsa mashaqqating oz bo'lar degan maqol bor <laughs> bu hikmatli so'zning qadri barcha sohalarga tegishli xususan yoqilg'i energetika tizimidagi mavjud ishlab chiqarish uskunalarining sozligi yaroqliligini uning modernizatsiyasi dolzarb masala har qanday uskuna o'zi o'n besh yilda bir kapital remont bo'ladi almashtiriladi juda bo'lsa yigirma besh yilga muddati ko'zda tutilgan lekin bugungi kunda respublikada past kuchlanishli tarmoqlarni o'ttiz yettiyu o'ndan olti foizi qirq yildan ortiq ishlatilyapti biz bozor iqtisodiyotiga sha o'tarekanmiz tariflar ham liberallashtirib agarda to'g'ri bozor e, konyukturasi yaratmasak bu sohaga investitsiya ham kelmaydi modernizatsiya ham bo'lmaydi iste'molchilar ya'ni ham jismoniy shaxslar ham yuridik shaxslar oxiri oqibat o'zimiz shundan jabr ko'ramiz energetika <feyle> tizimida bozor tamoyillarini joriy etish bugungi kunning talabi bu bilan energoresurslarni ishlab chiqarish rag'batlantiriladi yana bir narsani aytib ad, o'tish kerakki importdan keltiradigan e, texnologik uskunalar yoki boshqa e, mahsulotlarning narxi oshib boryapti lekin tariflar o'zgarmaganligi natijasida 1 kilovatt elektr energiyani tan narxi 800 so'mdan yuqoriroq lekin aholiga mana 295 so'm qolgan yuridik shaxslarga ham hozirgi kungacha to'rt so'm bo'lgan ya'ni yuridik shaxslarga ham yetkazib berilayotgan elektr energiya davlat tomonidan subsidiyalab kelingan hukumat qarori loyihasiga ko'ra birinchi oktyabrdan energetika tizimida yirik korxonalar davlat idoralari va yuridik shaxslar uchun narxlarni bozor tamoyillari asosida erkinlashtirish ko'zda tutilmoqda aholi uchun narxlar o'zgarishsiz qoladi